Toshkentda haydovchilik guvohnomasini olish uchun imtihon topshiriladigan birinchi yangi tipdagi majmua Toshkent imtihon markazi taqdimoti bo'lib o'tdi. Bu imtihon markazi haydovchilik guvohnomasi imtihonlari o'tkaziladigan O'zbekistondagi ilk avtomatlashtirilgan imtihon kompleksidir. İmtihon tizimi shaffof va adolatli bo'lsa, faqat o'qigan va yetarli malakaga ega bo'lgan fuqarolargina haydovchilik guvohnomasini olsa-yu, qolganlar yoppasiga imtihondan yiqilish boshlasa, bu bizga nima beradi? Bu birinchi o'rinda bu aksi zanjirni reaksiyasini hosil qilgan holda avtomaktablardagi ta'lim tizimini, ta'lim sifatini oshishiga olib keladi. Chunki hozirgi avtomaktablar asosan narxni arzon va qimmatligi bilan bahslashib qolgan xolos. Avtomatlashtirilgan imtihon markazida sinovlar inson omilisiz, korrupsiyadan xoli bo'ladi. Faqat o'qib, tayyorgarlik ko'rganlargina haydovchilik guvohnomasi olishi mumkin. Okay, what we've created here is a world class. Biz bu yerda xalqaro miqyosda tan olinadigan majmua yaratdik. Imtihon markazi to'liq avtomatlashtirilgan, inson omili cheklangan. Agar siz o'qigan va tayyorgarlik ko'rgan bo'lsangiz, sinovdan o'ta olasiz. Tayyorgarlik ko'rmagan bo'lsangiz, o'ta olmaysiz. Bu yerda korrupsiya va inson omili elementlari to'la cheklangan. Kelib test topshirish va bemalol imtihondan o'tish mumkin. Hammasi insonlarning o'ziga bog'liq. Barcha nazariy hamda amaliy imtihonlarni inson omilisiz, aralashuvsiz o'tkazish jarayon tizimi ko'rsatib taqdimot qilinadi. Ta'lim sifat nazorat qilish inspeksiyasi litsenziyaga ega ish boshlash kunidan boshlab Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi tomonidan imtihonlar olinishi tugatiladi. O'zingiz ko'rib turibsiz, bu fuqarolarimizni qabul qilish maskani. Ya'ni fuqarolarimiz o'quv tashkilotlarida nomzod sifatida o'qishdan tugatib, muvaffaqiyatli tugatganligi to'g'risida guvohnomaga ega bo'lib, amaliy hamda nazariy imtihonlarni topshirish uchun tashrif buyuradi. Har bitta tashrif buyurgan fuqaroga bejik beriladi, ya'ni elektron navbat o'zining nomeri belgilanadi. Shu raqam orqali registratsiya qilinganingiz uchun fuqaroga, ya'ni nomzodga, imtihonga qo'yilgan nomzodga bejik topshiriladi. Shu bejik asosida barcha nuqtalardan o'tib chiqadi. Keyingi masalamiz bu ro'yxatdan olingandan keyin to'lov kassasi. Imtihon topshirish uchun kelgan nomzod ro'yxatdan o'tgach kassaga boradi va dastlab nazariy imtihon uchun to'lov qiladi. Amaliy va nazariy imtihonlar narxi 50 ming so'mdan. Bu birinchi marta imtihon topshirayotganlar uchun. Tayyorgarlik ko'rgan, o'qigan odam birinchi martaning o'zidayoq nazariy imtihondan o'ta oladi. Amaliy imtihon uchun ham birinchi marta 50 ming so'm to'lov qilinadi. Agar yetarli darajada amaliy tayyorgarlik ko'rilgan bo'lsa, birinchi martadayoq amaliy imtihonni ham topshirish mumkin. Biz barchani bu yerga tayyorgarlik ko'rib kelishga rag'batlantirmoqchimiz. Tayyorlangan odamlarga sinovlar qiyin emas. Nazariy imtihon uchun to'lov qilgan fuqaro kirish qismida QR kodli bejigini tekshirtiradi. Kod orqali ro'yxatga olingani, hujjatlari to'liqligi va to'lov qilgani tekshiriladi. Nazariy imtihon xonalari 3 ta. Har bir xonada 25 kishidan jami 75 kishi imtihon topshirishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu xona nazariy imtihonlarni topshirish xonasi. Xona belgilangan tartibda, texnik reglament asosida jihozlangan, ya'ni xona to'liq video kamera moslamalari bilan o'rnatilgan, video kameralar ovozli hamda video potokni to'liq monitoring xonasiga uzatadi hamda nazoratchilarimiz mavjud. Nazoratchimiz kabinasidan nazariy imtihon topshiradigan nomzodlarimizni qay darajada topshirayotganligini kuzatib turadi hamda monitoring markaziga ovozli hamda video kuzatuv moslamalaridan axborot berib turishi mumkin. Nomzodimiz belgilangan, xohlagan kabinasigina egallaydi. Har bitta joyda ko'rib turganingizdek, kirish hamda ro'yxatdan olish joyida yuzini skanerovat qildi. Kompyuterimizda video veb kameralari nomzodni yuzini solishtiradi hamda aynan shu nomzod avtomatik ishlash joyiga o'tirganligini belgilab beradi. Ko'rib turibsiz, tepasida nazariy imtihonlarni topshirishdi hamda kompyuter moslamasini qaysi tarzda foydalanish instruksiyasi ko'rsatilgan. 20 ta savol beriladi. 20 ta savolga 25 minut vaqt ajratilgan hamda 20 ta savolda 18 ta savolga to'g'ri javob berish kerak. Nazariy imtihonni birinchi urinishda topshira olmagan nomzod yana 7 kundan so'ng qayta imtihon topshirishi mumkin. Popitkalarning soni cheklanmagan.
o'zini ustidan ishlab, yanada malakasini, bilimlarini oshirib kelib topshirishi mumkin. Imtihonni topshirib bo'lgan nomzod qaytadan to'lov qilib, amaliy imtihon o'tkaziladigan qismga boradi. Imtihon oldi nomzodlar amaliy imtihon jarayonini maxsus ekranlar orqali kuzatishi, sinovlar qanday tartibda o'tishi haqida vizual ma'lumot olishi mumkin. Bundan tashqari, amaliy mashg'ulotlarni nazorat qilish maskani mavjud bo'lib, unda inson omili bo'lmasligi, nomzodning qay tartibda imtihon topshirayotgani nazorat qilinadi. 8 ta transport vositasi bor. Bir vaqt o'zida Alisher aka 10 tagacha nomzod topshirishi mumkin. Ya'ni startdan keyin 1.5 minutdan keyin keyingi bosqichga o'taveradi. Barcha toifadagi haydovchilarga mo'ljallangan, ya'ni qaror talablari asosida tadbirkorlik subyektlari barcha toifalarga amaliy imtihon topshirish uchun sharoit yaratilgandan so'ng litsenziya beriladi. Mazkur markazda barcha toifalariga imtihon topshirish sharoiti yaratilgan, hamda transport vositalari to'liq jihozlangan. Mashina bu nogironligiga mo'ljallangan. Imtihon boshlashdan oldin mana buni qilinganda imtihon o'sha boshlanadi. Mana na start deganda. Lekin mana bu mana holatda turganda mana kalitni turib buraganda mana hamma narsasi mana moy svichalari hammasi yonib turibdi mana. Remont mashina zavod bo'ladi. Remont taqmaganingizni mana mana shundan ko'rsatib turiladi. Mana remont olib taqiladi mana. Yo'qda mana remont taqilganda mana bu o'chdi. A kategoriyasiga 9 ta mashq, BC kategoriyasiga 12 ta mashq, Y kategoriyasiga 5 ta mashq. Mashqlarni amalga oshirish jarayonida har bitta bosqichini noto'g'ri bajargan to'g'risida ballar ko'rsatib o'tilgan. Ballar jamlanmasi jami 99 ball yiqqan bo'lsa, xato qilgan bo'lsa o'tgan bo'ladi, lekin 99 dan oshiq yiqsa o'tmagan deb hisoblanadi. 100 ball degan 99 dan 0.1 bo'lsa ham bu amaliy imtihon o'tmagan hisoblanadi. Jarima ballarini yig'indisi 99 dan tepa bo'lsa o'tmagan bo'ladi. 100 ball degan edi, lekin 99 ni 9 yiqsa o'tgan hisoblanadi. Ertadan qay tartibda degan savolingizga hozir o'sha bitta smena ko'zda tutib turibmiz. Lekin bu yerda avtodromni sig'imi 400 ta, 500 ta odam bemalol sig'diradi. Endi uni oqimga qarab, bu yerga keladigan o'quvchilarni, nomzodlarni oqimiga qarab belgilanadi smenalar. Agar oqim ko'p bo'ladigan bo'lsa, demak ikkita smenaga o'tish mumkin. Nazariy imtihonni topshirdi, agar amaliy imtihon topshira olmaydigan bo'lsa, amaliy imtihon ham xuddi shunaqa 7 kunlik oraliqda topshirish mumkin. Faqat nazariy imtihonda olgan bahosi 2 oy muddatda haqiqiy hisoblanadi. Agar 2 oy muddatda yana amaliy imtihon topshira olmaydigan bo'lsa, u yana qaytadan nazariy imtihonni topshirishi kerak bo'ladi. Imtihonlardan o'tgandan keyin o'tgan zahoti yo'q, o'sha vaqtni ichida, endi o'tgan zahoti yo'q deganda 1 daqiqa ichida emas, o'tgan zahoti yo'q sertifikat oladi. U sertifikat haydovchilik guvohnomasini olishga asos hisoblanadi. Markaz 4-fevraldan faoliyatini boshlaydi. Yangi hayot tumanida joylashgan imtihon markaziga fuqarolarning kelib ketishini ta'minlash uchun avtobus qatnovi yo'lga qo'yilishi ham rejalangan.